Uchta chevar. Косметичка mizda nima borligini ko'rib chiqamiz. Siz individual chevarlar, mana Nilufar opamda, bular sex boshqaruvchilari, mana individual chevarman. Lekin uchalamiz ham косметичка mizda uch xil narsa bo'lsa kerak deb o'ylayapman. Qora qaychi. Mana. Endi ko'pchilik tikuvchilar taniydi bu qaychini. Sizniki qandoq edi? Ne solib qo'ydingiz ichga shu? Qayoq qo'yadi? Bu endi xodimlar uchunda. Aslida katta qaychilarimiz qolmaydiyu. Ha, yo'q, endi anavi sex qaychisini olib kelolmaysiz, to'g'ri. Ko'p mana. Maniki yengillik. Eng manga yoqqani, например, mana bunaqa qora qaychimiz uchini yorib chiqadi setkalardan, u bu narsalarni yirtadi. Buni uchi тупой. Qani ko'ring. Тупой bo'lgani bilan hamchi u yirtmaydi hech narsani. Но eng sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, aynan mana shu qaychi 30 qavat matoni bemalol bittada kesa oldi. Ha, zo'r. Santimetr. Necha metrli bu? 3 metrli ishlataman har doim. Hamma aytadi o'zi necha metrli deb. Man har doim mana shunaqasidan qarayman. Man o'zimnikini eng kattasi deb o'ylardim, 2 metrli. A, 2 metrlimi? Unisini ko'rmagan ekanman man. 2 metrli. Man endi o'zimda katta deb o'ylardim, yo'q, Dinara manikidan katta ekan. Ha, man 3 metrlini yaxshi ko'raman. Ana sig'may qoladigan odamlar bo'ladiyu, o'sha. Bemalol o'ynab. Endi sizniki ham shunga qulay aslida. O'zi bo'lmasdi. Nima? Boshqa. Косметичка ni ichidagi narsa. Ha, bo'ldi. Ha, oddiy santimetr. Yo'nalishda, ha, ishlatiladi, tikuvchilikka beramiz shu santimetrlardan. Aha, lekin asosan линейка bo'lsa kerak sizlarda. Qattiq ekan, o'shaning uchun. To'g'ri. Keyingisi pinset. Mana manda ham pinset. Pinseti. Man sal Qorasi. boshqacharasini ishlataman. Qani? Mana, iplarni tortib olishga qulay. Ha, bu anaqasi uchli ekan ham. Uchli bo'lgani uchun ham qulay anaqa. Quruq, qizili quruq. Manda ham pinset. Rashmalarda uzilganda asosan qo'llashadi buni и оверлок da ham tezroq ip o'tkazishga Eski qulay. pinsetni bittaman ekanman o'zi. Keyingisiga mana bunaqa har doim bilagiga taqishga, lekin bundan manda ikkita. Bunda har doim булавка qo'yaman va buni qizil tomoni булавка sida o'zi aslida. Булавка si российский булавка, mana, uzun, matoni yaralamaydi. Bilasizlar, Shunisi zo'r. Atlas nimalarda bilinadiku, Xitoyniki. Mana shundan Zo'r. mingtasini bitta olganman. Rosa Man ham ko'p o'shandan ishlataman. ishlataman. Siz ham o'shandan? Manda ikki xil, manda ham. Man buni ishlayotganimda ko'proq ishlataman. Qo'limga rosa qulay, o'zingiz подарка qilgansiz. Mana bu mashinamda osilib turadi. Ha ha Bu ham qulay и man ishlatadigan булавка mana bu. Ha. Bu ham российский. Bu kichkinasi faqat, kattasi emasda. To'g'ri, uzun emas. Kichkinasi, ha, bu kichkinasi, ingichkasi. Maniki qoraroq, bronzaga o'xshagan, sizga yaltirab turibdi. Bu kichkinasi, mana Yana shundan ham anaqasi ishlataman. nozikroq ekan, a? O'zimga o'xshagan. Qizlar, mana shundan to'ppa to'g'ri hammani o'ziga. Manda лапка lar. Булавка yo'qmi? Yo'q. Булавка 01, Bular 05 ishlatish. и 03, mana shunaqa лапка lar bizga asosan kerak bo'ladigan. Keyingisi manda mana bunaqa груз. Har doim.